G'alati elat bu, g'alati el. Niyati bo'lakcha, amali mavhum. Bu eldan shoirlar chiqishi mumkin, lekin Moskvada ishlashga mahkum. G'alati elat bu, g'alati el bu. Timsoh ko'z yoshidan bitmish lug'ati yoshlarga keng yo'llar ochadi-yu, lek o'sha yoshlarini o'zi bo'g'adi. G'alati elat bu, g'alati el bu. Tushunib bo'lmaydi asrorlarini. Ne alpomishlarin jo'natib Rusga, jimgina sanaydi dollarlarini. G'alati elat bu, g'alati el bu. Botini chirkinlik, zohiri sodda. Migrantga soliqlar solaylik deya deputat pichirlar Yunusobodda. G'alati elat bu, g'alati el bu. Tushunib bo'lmaydi sira ham aytsam, bir g'amxo'r topmayin o'zga yurtlarda, musofiri yig'lar vatanga qaytsam. G'alati elat bu, g'alati el bu. Buyuklik sharafdir, biroq o'y surmang, tag'in dardlarini eshitay deya musofirga sira ham telefon qilmang.